Assalamu alaykum qarindoshlar, qanday ahvolinglar? Men Amerikadan doktor Mehmet deyman. Men bugun xo'rak tortish va uning sabablari degan temada qisqacha bir leksiya so'zlab o'tmoqchi. Men bu leksiyada asosliqi xo'rak tortishniki qanday paydo bo'ladiganligi, uning sabablari va xo'rak tortishniki qandaq kasallikdan derak beradiganligi va uni birtaraf qilish to'g'risida qisqacha tushuncha berib o'tmoqchi. Tövəndə diqqətinizlər bu leksiyanın təfsilatı bolsun. Xo'rak tortish bo'g'ozdagi yo'g'nab qolgan yoki bo'shib ketgan to'qilmalar kanayga sangilab tushib, kanayni taraytıvetganda yoki kanayni to'sib qo'ygan vaqtida o'pkaga kirgan va o'pkadan chiqqan havo iqimi shu tarayıb algan kanaydan o'tganda paydo qilgan shovqin ovozi bo'lib, u to'qilmalarning tavrinishidan paydo bo'ladi. Xo'rak tortish o'xshamagan yosh va jinsdagi kishilarning hammasida ko'p uchraydigan ahvol bo'lib, 45% odam ba'zida xo'rak tortsa, 25% odam doim xo'rak tortadi. Xo'rak tortish ayollar qarg'an vaqtida erlarda ko'p uchraydi. Xo'rak tortish ko'pincha ahvolda biror kasallikdan derak bermaydi. Ammo u ba'zida uxlayotganda nafsi to'xtab qilish qatorliq ba'zi kasalliklarning alomati bo'lishi mumkin. Ya'ni xo'rak tortish u bir kasallik emas. Ammo ba'zi kasalliklarda xo'rak tortish bilan ifodalanishi mumkin. Bu xo'rak tortish ninki paydo bo'lish mexanizmi bu rasmda ko'rsatilgandagidek shu kanay bilan bo'g'izninki tutishadigan, ya'ni bir tarafi qizlo'nkachga, yana bir tarafi o'pkaga mangadigan kanay bilan shu ig'iz burun bo'shlig'iga tutishadigan joy tarayib olgan vaqtida o'pkaga kirgan yoki o'pkadan chiqqan havo iqiminiki shu to'slab qolgan yumshoq to'qilmalarni titritish orqali paydo bo'lgan ovoz xo'rak hisoblanadi. Ya'ni buning mexanizmi bizningki pushtak bilan o'xshib ketadi. Ya'ni pushtakning ichida bir titraydigan bir narsa bo'lg'achqa biz uni puliga vaqtimizda pushtakda ovoz chiqadi. Bu dal bizningki xo'rak tortish mexanizmi bilan o'xshash. Undaqda bu xo'rak tortishga qandaq omillar sabab bo'ldi yoki xo'rak tortishninki sabablari nima degan vaqtida birinchisi badambaz, ya'ni shu galdagi badambaz, kichik til yoki bo'g'izdagi to'qilmalarning ishib yo'g'inab qilishi bizning xo'rak tortishimizga sabab bo'ladigan eng ko'p uchraydigan omillarning biri. Ikkinchisi tilning to'van qismi yo'g'inab qilish. Ya'ni shu sababdan kanay tarib qilish yoki to'slab qilish. Uchinchisi haddidan ziyoda cho'ng til yoki kichik ig'iz, ya'ni til cho'ng bo'lgan insonlarda yoki ig'iz bo'shlig'i kichik bo'lgan insonlarda xo'rak tortish ko'p ko'rilishi mumkin. To'rtinchisi semizlik sababidan bo'yin qismiga may toplashish. Bumu shu kanayni kichikiltiradigan omillarning biri bo'lib, shu semiz odamlarda, bo'lib bo'yni qisqa semiz odamlarda nima uchun xo'rak tortadigan ahvol ko'p uchraydi degan vaqtida bu uning asosli sababi. Beshinchisi bo'yi pakar, semiz va bo'yni qisqa kishilar. Oltinchisi ig'iz bo'shlig'idagi to'qilmalar bo'shib qilish. Ya'ni bu to'qilmalar, yumshoq to'qilmalar bo'shib qolgan vaqtida biz uxlayotgan vaqtimizda u to'qilmalar pastga sangilab shu nafas yo'limizni kanayni to'sib olishi mumkin. Shu sababdan xo'rak tortish paydo bo'lishi mumkin. Yettinchisi zukam va boshqa kasallik tufaylidan ig'iz ichidagi to'qilmalar ishib qilish. 8-si homildorlikning oxirgi
bosqichi. 9-si burun, ig'iz va bo'g'iz qismidagi binormallik. Bu binormallik degan vaqtida asosli qurilmadagi binormallik. Bularning ko'pinchisi balkim tug'ma bo'lishi mumkin. 10-si aroq iste'mol qilish va uxlagandagi yetish ahvollari. Mana bular bizningki xo'rak tatishimizga sabab bo'ladigan omillar. Undaqda bu xo'rak tatishninki oqibati va uning bilan munosabatli kasalliklar nimadan iborat? Ya'ni xo'rak tatgan vaqtida qanday oqibatlar kelib chiqishi mumkin degan vaqtida ko'pincha ahvolda xo'rak tatish alohida yomon oqibat keltirib chiqarmaydi. Ko'pin kishilardagi xo'rak tatish ularning uxlagandagi holati bilan munosabatli bo'lib, agar ular uxlash holatini o'zgarsa, xo'rak tatish to'xtab qolishi mumkin. Ammo ba'zi kishilardagi xo'rak tatish ularda mavjud bo'lgan ba'zi kasalliklar bilan munosabatli bo'lib, ba'zi yomon oqibatlarni keltirib chiqarishi mumkin. Masalan, uxlayotgan vaqtida nafsi to'xtab qolish. Bu kasallikka giribdor bo'lgan kishilar uxlaganda xo'rak tartish va xo'rak tartish bilan nafas ilish ushtum-tut to'xtab qolishi mumkin. Bu xil ahvol har kechada qayta ko'p qitim yuz beradigan bo'lib, har qitimda bir necha 10 sekunddan bir necha minut davom qilishi mumkin. Bu xil ahvol uzun muddat davom qilsa, yuqori qon besimi, yurak kasali qatorliq yomon oqibatlarni keltirib chiqarishi mumkin. Undaqda bu uxlayotganda nafs to'xtab qilishninki konkret alomatlari nima yoki bizda bu kasal bor yo'qligini qanday bilamiz, uning qanday ifodalari bor degan vaqtida birinchisi uyqu jarayonida turib xo'rak tatishdan qisqa vaqt to'xtab qilish va uningdan keyin texmi yuqori ovozli xo'rak bilan qayta xo'rak tatishga boshlash ahvoli ko'rildi. Buni ko'pincha ahvolda yenimizdagi hamrohimiz bayqishi mumkin yoki bo'lmasa biz o'zimizda bu xil ahvolning borligidan gumonlansak, telefonimizningki shu ovoz og'uchini ichib qo'yib uxlasak, ertasi biz bu ovozlardan o'zimizningki qanchalik xo'rak tatganligimizni, orliqda xo'rak yoki nafsimizning to'xtab qolmaganligini hammani bayqa olishimiz mumkin. Ikkinchisi kunduzliki oson mugdab qilish yoki deganda ruhsiz his qilish, ya'ni uyg'ongan vaqtida uyqu qolmagandek ruhsiz his qilish bo'ldi. Uchinchisi deganda bosh og'rish, uyqu qolmagandek his qilish. To'rtinchisi kechida oson uyg'onib ketish, uyqu sifati tövallab ketish. Beshinchisi mag'dursiz his qilish, diqqatini yig'olmaslik. Oltinchisi esda tutish qobiliyati tövallab ketish. 7-si ügünüş və xizmət önümüge təsir yetiş. 8-si oson qatnaş vaqası sodir qilish. Mana bular uxlayotganda nafsi to'xtab qilish kasallik giribdor bo'lgan insonlarda ko'riladigan kasallik alomatlari. Bu kasallik alomatlarining hammasi birla odamda ko'rilishi notayin. Ba'zi odamlarda bir qism alomatlar asosliq ifodalansa, ya'ni boshqalarda boshqa alomatlar ifodalanishi mumkin. Lekin umuman qilib aytgan vaqtida uxlayotganda nafsi to'xtab qilish kasallik giribdor bo'lgan odamlarda ilgari keyin bo'lib bu alomatlar ko'rilishi mumkin. Agar bizda bu xil alomatlar ko'rilgan bo'lsa, u vaqtida biz cho'qim doktorga berib ko'rinib tekshirib beqishimiz zarur. Chunki bu ahvolni uzun muddat bir taraf qilmaganimizda men yuqori deb o'tgandek nurg'un yomon oqibatlar kelib chiqishi mumkin. Undaqda bu xo'rak tatishning oldini olishda va uni bir taraf qilishda biz nimalarga diqqat qilishimiz kerak degan vaqtida bu xo'rak tatishning oldini olishda asosliq biz qila oladigan ishlar badan chiniqtirishga aktiv qatnashish, badan ig'irligini yaxshi kontrol qilish. Bu birinchisi. Ikkinchisi bo'lsa uxlashdan burun aroq ichmaslik. Uchinchisi uxlaganda amal bor yonchi yetib uxlash. To'rtinchisi bo'g'iz
yallıqqa giribdor bo'lgan vaqtida yoki kichik til mushu badam bez ishib qolgan vaqtida uni vaqtida bartaraf qilish. Bu xil ahvol kichik bolalarda ko'p uchraydigan bo'lib, uni vaqtida bartaraf qilmagan vaqtida mengisining taraqqiy qilishiga va kundalik faoliyatlarga ta'sir yetishi mumkin. Shunglashqa bu xil kasallik ahvol ko'rilgan vaqtida uni eng yaxshisi doktorga ko'rinib vaqtida bartaraf qilish kerak. Beshinchisi burun ig'iz bo'shliqi va bo'g'izda kasallik va yoki binormallik bo'lgan vaqtida bo'libmi bak ba'zi mushu qurilmada, ya'ni ig'iz bo'shliqining qurilmasida binormallik bo'lgan vaqtida uni betaraf qilish, ya'ni davolash imkoniyati bo'lsa, cho'qim ularni vaqtida bartaraf qilish yoki davolab saqaytish kerak. 6-si uxlayotgan vaqtida nafs to'xtab qilish bo'lsa, vaqtida doktorga ko'rinib, vaqtida bartaraf qilish zarur bo'lgan vaqtida kechida maskaliq nafaslantirgich ishlatib uxlash kerak. Ya'ni bu orqali biz oksigen yetishmaslik ahvolini bartaraf qila olamiz. Natijada nurg'un yomon oqibatlardan saqlana olishimiz mumkin. Kichik bolalar ushtumtut xo'rak tartishni qanday qilish kerak degan vaqtida burun xo'rak tortmaydigan kichik bolalar ushtumtut xo'rak tortishga boshlasa, u büyük ehtimollikda zukam, bo'g'iz yallig'i, badam bez yallig'i va yoki badam bez yo'g'inab qolganlikdan kelib chiqqan bo'lishi mumkin. Shunglashqa bundaq ahvolda alayda jiddiyleşib ketishninki hojat yo'q. Ammo xo'rak tortish uzun muddat davom qilsa, uyqu sifatiga kechida uxlaganda nafsi to'xtab qoladigan ahvollarning bor yo'qligiga, ya'ni kunduzi mugdab qolamdi yo'q degandek ahvollarga alayda diqqat qilish kerak. Agar shundaq ahvollar bo'lsa, eng yaxshisi doktorga ko'rinib, munosabatlik ahvollarni vaqtida bartaraf qilish kerak. Bo'lmasa, bolaning mingisiga ost xarakterlik oksigen yetishmaslik ahvoli kelib chiqib, bolaning sog'lom o'sib yetilishiga, asli tutish qobiliyatiga va o'rganishga ta'sir etishi mumkin. Bugungi bu xo'rak tortish bilan munosabatlik qisqa leksiyani bu yerda oxirlashtirmoqchi. Hammanglarning diqqat berganinglarga ko'pdan ko'p rahmat. Alloh hammamizning tinini salomat qilsin, ishlarini o'ngishli qilsin. Xayr xo'sh, ko'rishguncha omon bo'linglar.